Ya assalomu alaykum bozorlarim kanalining hurmatli obunachilari, bizni muntazam kuzatib borayotgan akalar, birodarlar, qo'y ishqibozlari. Mana bugun haftaning payshanba kuni, bugun 6-iyun 2024-yil, biz Namangan viloyati, Namangan tumani, Tepaqo'rg'on mahallasidan. O'sha arzonchi qo'ylardan shu oxirgi urg'atib qo'yadigan akamiz Rustam aka, xondan qarang. Qo'yni reklama qilish kerak, hali ham o'tsa beribdi buncha. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ancha keldik. Tanimaysiz aka, sog'ingiz yaxshimi? Yaxshi keldingizmi? Tanimaysiz aka. Charchamayapsizmi? Arzonlardan olib keldingiz bugun, xudo xolosa. Xullay, xudo xolosa arzonlar kelgan. Keldi bugun. 250 ta sotdim. Mashalloh. 250 bosh. 250 bosh. 250 bosh. Haliga bizdan olib borgandan keyin hoji aka, bu qo'ylar oxirga kelmayapti-yu, palon bo'lyapti, ovqat yemayapti deyishaveradi. Mana qanday shunaqa birinchi urganish qiyin bo'lar ekan. O'zlar yaylovda yurgan, yaylovda yurgandan keyin 3 kunda. 3 kun. Bugun xudo xolosa 3-chi kun mana oxirga keldi qo'zlar mana. O'sha oxirga keldi. Sariqlarni atdi, hammasini bo'lib qo'yibdi mana. Hammasini ayirib ajratib qo'yganman. Mana hali o'tgan yili sotilmay qolgan. Mana shohligini olmayman deganlar mana, shohliklar qolib ketgan, eng kichkinalar astatgan. Qanchadan qoladi? 1 million 300 mingdan. 1 million 300 mingdan qolib ketgan. Hozir 4 million bermayman buni. Eskilarni qo'ylab ketdi. Dadil bermayman. Bir yil o'tdi lekin. Bir yil 11 oy bo'ldi. Oy-moyiga 11 oy bo'ldi. 11 oyda mana 100 kilolik munosib 100 kilodan 100 kilo bo'lmaydi, lekin 80 kilodan oshiq. Mana. Xullas akalar, videoni oxirigacha ko'rasizlar. Chiroyli syomka qilamiz. Pullar o'ta qulay akalar, xudo xolosa. Dastavkasini ko'proq olsangiz O'zbekiston bo'ylab yetkazib beriladi. 250 bosh qo'zi bor, hammasini chiroyli qilib yetkazib beramiz. Hammasi oxiriga o'rganibdi akalar. Yeb ichishiga 1 hafta 10 kun garantiya. Garantiya. Dastavkasi masalan bitta ikkita olsangiz vodiy bo'ylab dastlabkasini hoji aka O'zbekiston bo'ylab qilib beryapman. O'tgan safar ham Buxoro, Xorazmgacha qilib berdik. Ana. Ag'ini kelishilgan holatda shu xorazmliklar ham, buxoroliklar ham xursand. Xudo xolosa. Nihoyatda xursand. Bo'lmasam akalar bitta laykni bosib yaqin o'tirib olsa ekranga boshlading bo'lmasam. Birodarlar, mana xudo xolosa tashqarida qo'ylarni ochib boshlading mana xudo xolosa. Bu birinchi partiya akalar. Bu son nechta Rustam aka bo'ladi? 140 ta hoji aka. Masalloh. 140 bor. 140 ta. Hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor, ichida 4 dona urg'ochisi bor mashina ichida. Bular qolipda o'tkizganmiz. Bir xil ular jonivorlar, ha? Bir xil jonivorlar. Hammasi bitta boyni qo'y emas. Akalar mana. Xudo xolosa pullari arzon bo'ladi. Bunaqalarda akalar 19 kam bor deb chiqarilgan. Endi Rustam aka arzonchi deb nomini olsa arzon qo'yasiz bugun endi. Arzon qo'yaman hoji aka. O'sha gap ketadi aka. Arzonchi deyilgan arzon. Arzonchi deb turib gapirilgan o'sha tilinga baylab qo'yibdi hoji aka otdi. Otdi tilinga bayla. Eplasang qil, eplamasang sur degan yerga keldi. Qimmat olib kelsam ham arzon qo'yaman hoji aka. Xudo xolosa. Baland olib kelsam ham arzon qo'yaman. 70. Olgan odam mazza qilsin. Oldi 75. Duo qilsin. Kichkinasi ham akalar shu. Kichkinasi ham 70 hoji aka. Kichkinasi ham 70 qo'zilar. O'lchab berilaveradi akalar. O'lchab 1 santimetrlik aqa-baqa bo'lishi mumkin. Endi xom taxmin aytyapmiz. Kelsangiz o'lchab berilaveradi akalar. Ma'lumot qilib, kelolmasa ham ma'lumot qilib, o'lchab tarozilargacha qilib borgandan keyin injilmaydigan qilib beraman. Xudo xolosa. Ha. И қойың, мана ұнақа екен, видеода қатта көрі одым, и мана екегенден шумыды демейді. Обарады, әйткен размер, әйткен келі шығады. Елді ұстапыға, бір келі, ярым келі, енді инсанам азыйды, барғынша, қойды, килограмм кәмейш, плюс минус борш мүмкін. Деген метр кәмеймейді. Метр кәмеймейді, метр. Килограмм кәмейш мүмкін. 140-та. 140-та, хоча ке, саны. Bo'yniga bor, sovuqlar ham zo'r ekan-a. Kraska urilmabdi sovuqlariga. Yo'q, sovuqda kraska yo'q. Obshi soni 8 ta urg'ochisi bor. Iltimosga, zakazga aytganlar uchun olib kelingan u. Rustam aka, narxini ayting aka, bular 140 tani olsa endi hamma optim bo'lolmaydi. Endi kimdir 10 tog'lar optim, 20 tog'lar. Chiqyapti. Ha, 100 ta olaman deganga ham berdim hoji aka. Optim oladigan chiqyapti lekin. Tavsiya qilaman, olsin. Qo'ylar zo'r ekan, bir xil yig'ibsizlar, gap yo'q. Bir xilini xillanibdi akalar. Bundan keyin ham chiqadi hammasini katta, o'rtacha, kichina qilib xillangan hammasi. O'sha oluvchiga masalan, nima bo'lmasin, katta kichik yo'q bo'lmasin deb xillangan. Rustamjon aka qancha aka bular endi? O'sha nomni oxlash uchun hoji aka hammasini bir joyga oladigan bo'lsa, men paloncha kami bor degan emasman. Bundan buyog'ida ham u gapni aytmayman. So'ravoladi baribir. Ishimiz Qo'qoncha savdo, bir joyga olsa 17 da. Gap yo'q. So'rash yo'q, bitta aytiladi, bitta sotiladi. Gap yo'q. Bir joyga bo'lsa. Bir joyga bo'lsa 17 dan. Haligi doim aytaman, mana mashina shunday yorib ko'rib turib, 20 tasini ayir desa ham ketaveradi. 10 tasi ham beraveradi. 10 tasi ham beraveradi. Gap yo'q aka. 1 million 700 dan kelaman. Realni buni 15 kun oldin, 10 kun bir hafta og'ida 19 dan kam bo'ldi. 19 dan o'zimiz qo'yganmiz, haqiqatda. 19 dan chiqqan, yana arzon kelsa arzon qo'yiladi aka. Lekin qimmat kelsa ham arzon qo'yasiz. Qimmat kelsa ham arzon qo'yaman. Iloji. 1 million 700 ming so'm akalar, Abdush tavsiya qilaman. Qo'ylari kelib ko'rib olsangiz ham bo'ladi. Mabodo
kimdir ishda o'qiladi, Rustamjon aka aytganlarida bo'yni o'lchab, aka menga taroz nima deysa, tarozni o'lchab berdi. O'zi bular taroziga belgilangan narsa emas, lekin ha, prosta primerni, ha, primerni xomchot qilish uchun kiloga qo'y desa, aka qo'yib beriladi. 140 ta pashtib bir xil ekan. 1-2 santimetrga 1-2 kiloga farq qilmasa. Nari beri farq qilmasa, bir xil. Serokopiya. Bir haftaga garantiya berasiz. Bir haftaga yeb ichariga garantiya berasiz. O'ktirib qo'ymasa, oyog'ini sindirib qo'ymasangiz, tirik turgan holatda. O'ktirib qo'ymasa, tirik turgan holatda bir nuqsoni bo'lsa, agar garantiya, yeb ichariga garantiyasi. Qo'ylar sog'lom qo'zilar. Gap yo'q. Mana, 140 bosh oladiganlar bormi? Bizi bular turvonlikdan keyin ostiga kiraveradi, Rustamjon aka. Narximi? Xotirjam bo'lsa oshadi. Buni ham haliga bu yerdan oqib kelgan yeri yo'q. Chegarasi bor buni ham. Ha, chegarasi bor. O'tgan yil qurbonlikdan keyin qo'l sizim tugagandan ko'pchilik so'ragan akalar mana o'sha akalar eshitib ko'rib turishgan bo'lsa, qurbonlikdan keyin hamma dehqonlar qo'yini sotadi hozir. Rasa startda turibdi. Sotgandan keyin o'rniga hamma o'rniga bo'ylaydi. Talab bo'lgandan keyin qo'y oshib ketadi. Qurbonlikdan keyin xotirjam oshadi bular. Shular kamida 19 dan 2 ga borib qoladi. Boradi, boradi. 2 dan kamiga bermaymiz bozorda mana shular. Yo'q, yo'q. Akalar 17 dan tavsiya qilaman. Telefon qilib kelaverasizlar. Top berishadi. Mana hozir usbet qilmay qo'ysangiz yana boragida. Qo'y uzilmaydi. Yil 12 ga qo'yib boraklar. Shingilarni ko'ramiz. Xudo xolasa videoni oxirigacha ko'rasizlar. Iltimos gruppalarga podelis sahib qo'yasizlar videolarimiz akalar. Birodarlar mana endi sal kattaroq variantlari. Bular semiz ekan. Rustam aka bular. Shaxti damini beradi hoj aka. 250dan terib olingan 30 ta. 250 tan ichidan 30 tasi eng xil ajratilgan variant, ha? Akalar bu hozirgi videoda mana bir xil ko'rinadi, lekin bular ular bilan osmon bilan yercha farqi bor. Kelib ko'rishlarini tavsiya qilaman. Ko'rib olinglar. Oldingi video partiyalarda mashinalarni 22 dan qo'yib oldim. 23 deb turib 22 sotib oldim. 22 qo'yadingiz. Ha, 22 qo'yib. 21, 22 qilib sotib oldim. Bu soni 30 ta, hoj aka. Buni ham bo'lishni ayting aka. Ha, bilasizmi meni, qo'lga tegarini aytaman, so'rash yo'q. 15 ta olsang, xolasini 30 dan olasiz. Bir joyga olsin, farqi yo'q. Qancha deysiz? Bu qo'ylarni bitta odamga tavsiya qilaman. Osha bitta odam, bularni ham qolipdan o'tkazganda bir xil ajratilgan, akalar bular qaranglar. 2 milliondan beraman hoj aka. Mo'jjalim dangal 21 dan 2 milliondan beraman. Yo'l haqini kelishamiz. Kim olsa, qayiqa olsa, farqi yo'q. 2 milliondan. Lekin 2 milliondan bir odamga tavsiya qilaman, olsin, mazza qilib olsin. Yo'l haqini qayerga javob berasiz buni? Toshkentga javob berasizmi? Vodiy bo'ylar tekin. Samarqandga da, Toshkentga da murosa qilamiz. Kelishinglar. Yordam berishadi. Orda yordam berishadi, ha. Mana akalar unaqa Rustam akamga aytdim, bo'lishini aytavering aka, uni 22 o'tib beraman deb. 21 dan mayli, yana xayri bor demasam, mana 2 milliondan bo'lsa akalar katta-katta 6 oylikdan. Munosib yoqmadi deydigani yo'q, hammasi bir xil. Bir xil terilibdi, ha? Ha, bir xil terildi hammasi. Xudo xolasa. Akalar tavsiya qilaman. Bular semiz. Bular semirish ham akalar endi erta ham o'shanga yarashadi. Naglar qaraganda ba jich oldin ketadi, yemlasangiz. To'xlig'i o'tgan hoj aka bular qurbonlikqa ham yaraveradi. Xudo xolasa. Mana kalla boshladi. Bu yil xudo xolasa Rustam aka qo'ylarni nima deydi, tumshuqlarda yara chaqib kelmadi. Yo'q, yo'q, kelmadi. Umuman yo'q unaqa. O'tgan yil rosa serob edi. Bu yil havo salqin kelganiga qo'ylar ham qandaydir zo'r katta bo'ldi, ko'z tegmadi. Xullas akalar 2 milliondan tavsiya qilaman. 15 tasini shuning yarmini bo'lib jo'natib olsam ketaveramiz. Beramiz, beramiz. Ketaveramiz. Imkoniyatiga qarab beramiz. Vaqti gumillab turasiz aka, keyingi partiyani ko'ramiz. Birodarlar, rang-barangidan so'raganlar aka, mana tilla ranglardan, zalatskalaridan. Svetnoylarni ishqibozlariga taklif qilamiz. Bular jihatlari bor. Ko'klari bor, ikkitami shunday ko'ki bor. Nechta bu soni? 20. Soni 20 dona. 20 bosh. Qanchadan berasiz bular? Qo'lga tegish qancha bularni? Bir kishi olib qo'yadi mana. Bir kishi olib qo'ydi, xolos. Ishonmasalar akalar shunday ko'ribdi, telefon qilib ko'rasiz. Sariqlar aka, sariqlar turibdimi deb ko'ringlar. Hoj aka, bularni bir kishi oldim desa, ishqiboz oldim mana shu ranglilarni desa 18 dan beraman. 18 Toshkentgacha boramanmi? O'zbekiston bo'ylab yetkazib beraman. O'zbekiston bo'ylab yetkazib beraman. 1 million 800. 1 million 800 dan bitta Buxorolik akam so'rayotganlar, nasib qilsa o'sha o'zlari ololar. Xudo xolasa, nasib qilsa. Bu telefon qilasiz aka, rangli tez sotiladi, ko'p qiziqadi ko'pchilik. Ana, bir kishini qo'yib ham. 1 million 800 akalar, 19, 2 million kam bormas. Ketdi mana, telefon qilinglar. Oxirgi partiya akalar mana. Jonovorlar dumbalanqa. Asa hoji bolamiz o'qiydigan bo'lsa. Hoji bola, hoji onalar faqat ekan navidan. 4 ta sog'lig'i bor. 4 ta sog'lig'i nechta? 55 ta. 55 bosh. Ha. 4 ta sog'lig'i bor, 51 bitta qo'chqori bor. Ha, shunday. Ha, sog'lig'i bor hoji. Ha, ular sog'lig'i ekan mana o'zi. Oyoq qo'l uzun sog'liqlar ekan o'zi. Dumbalar lasirlaganlar, hoji aka qarang dumbalarini. Ha. Qo'ydi ko'tiga osh yeyman deganlarga tavsiya qilamiz bularni. Ha, qara.
qo'y, chiroyli jonzot bir. Qarang. Ustamaga qancha aka bu? Bari bir joyga oladigan bo'lsa, hozir aka 1 million 600 dan beraman. 16 dan. Ha. 16 dan aka, kira mana bir joyga bo'lsa ketdi mana, tavsiya qilaman. Bormi ishqbozlari? Yarmini olsangiz ham beraveradi mana. Buni ham bo'lib-bo'lib olaverasizlar 10 ta 15 ta. Buni hamma ham optim olmaysizlar baribir. Shunaqa. 10 ta bo'lib-bo'lib payaqtirib cho'ponchasiga bo'lib olaverasizlar. Shuni-shuni haydab. 10 ta, 15 ta, 12 ta qilib ketaveradilar. 16 dan qayerga yetib boradi optimga? 1 million 600 dan Samarqandgacha dastavka qilib beraman mana shu. Samarqandgacha yetkazib berasiz. Ha? Nuqsoni yo'q, yo'q. Yo'q, yo'q, nuqsoni bor, yo'q. Faqat dumbalar, larsillaganlari bor mana bundaqa. Ya, ya, onlar. Bular Afg'onga gibridlar deymanda. Shunaqa. Afg'on dumbasiga o'xshaydi ko'pi. 700 ta qo'ydi ichida, qo'zni ichidan 250 tasi olingan variant ekan. To'lovni qancha beradi? To'talasini jo'natvordin sen. Buni ichida 4 ta, oldingi chiqqanlar ichida 4 ta, 8 ta. Buni ichidan 4 tani oladigan bo'lsa, sog'lig'i ko'paysin-da endi hoja aka, uni baribir puli qo'shiladi-da ozgina. Qancha qilib beraman? Qara, sog'liqlarni qara. Zot gap deganman-da ularni. Kelasi sog'lig'iga, kattalar sog'lig'i. Ha deganda ham kelavermaydi hoja aka. 17 dan qilib beraman, 4 tasini oladigan odam bo'lsa. 17 dan. Ha. 17 dan Toshkentga yetib boramiz. Yetib boradi, dastavkasini qilib beraman. Nomerni bering endi. 94lik. 94lik. 501. 501. 2920. 2920. Keyingisini aytaveraman. Ayting. 94lik. 248. 248. 74 74. 74 74 aka. Telegram, WhatsApp bor akalar. Tekelaverasizlar. O'sha bitta olsangiz, ikkita olasizmi, video qilib tashlab beriladi akalar. Bexijolat telefon qilib yoki telefonga tusha olmasangiz Telegramdan aka qo'y keraydi, aloqaga chiqib qo'ysangiz albatta chiqishadi. Imkon qadar javob beramiz, harakat qilamiz. Ololmay qolsa qaytib chiqib ham javob berishga harakat qilamiz. Sog' bo'linglar akalar, xudo xolasa. Yaxshi kunlarda ko'rishni Rustam aka yengillardan aka kutib qolamiz. Arzonchilik bo'yicha qolavering. Xizmatdamiz. Salomat bo'lsinlar aka. Sog' bo'linglar akalar.